Agar siz ushbu videoni ko'rib turgan bo'lsangiz, demak, siz millioner bo'lasiz yoki milliarder. Ushbu tasdiqlarni 7 kun davomida takrorlang va qancha pul sizga oqib kelishini tomosha qiling. Demak, boshladik. Mening ongim millionlarga, milliardlarga loyiq. Men pul uchun ishlamayman, pul men uchun ishlaydi. Men doimo kerakli vaqtda, kerakli joyda bo'laman. Mening ismim eng muvaffaqiyatli insonlar orasida tilga olinadi. Men sarflagan har bir tiyinim menga 10 barobar bo'lib qaytadi. Menga shunchaki mavjud bo'lganim, yashayotganim uchun haq to'lashadi. Ishonavering, ushbu affirmatsiyani har kuni ko'p-ko'p takrorlasangiz, ketma-ketlikda kamida 7 kun davomida takrorlasangiz, hayotingiz mo'jizakor tarzda o'zgarishni boshlaydi. Yengilliklar kirib kela boshlaydi. Agar ushbu texnikam sizga manzur bo'lgan bo'lsa, layk bosib meni qo'llab-quvvatlashni unutmang. Yopiq kanalimga a'zo bo'ling. Yopiq kanalimda juda ham ko'p pul texnikalari bilan bo'lishaman. Texnikani esa siz описание dan topishingiz mumkin. Описание dan topa olmasangiz, "Orzu" so'zini direkt orqali yozib qoldiring, men sizga linkni yuboraman.